Assalomualaikum jahllarim. Qalaysizlar? Yaxshi yuribsizlarmi? Bugun men buna solxumning japrog'idan dulma pishirdim. Solxum deb aytuvim sebebi ulkan opamning ati, so'ng shuni aytolmayman. Bilasizlar, Qoraqalpoqda kelinglar, ya'ni aytganda umrlik yo'ldoshining uy betin, qaynjurtining atlari aytilmaydi. So'ng uchun atini aytmay tek solxum deymen. Solxumning japrog'ining dulma pishirdim. Tiqqana solxumdan emas, kapustadan da qo'shdim. O'zimizning adizimizda bor. Japroqlarning artlarini yaxshilab yuvib tozalab olamiz. Bilasizlar, art betinde, ağaçlı, tamirli yerlerinde mayda shuydi musorlar ko'p bo'ladi. Yuvib tozalab olgan japroqlarni üstüne qaynagan suv quyib 5 minutday parlab qo'yamiz. Qappag'ini jovib. Japrog'imiz bo'sab, tayin bo'laman degan shu ishni salатын gurchimizni tayyorlab olamiz. Yuvib tozalab olgan gurchimizning üstüne 2 pomidorni terkadan o'tkazib qo'shib, ozg'inta ukropda qo'shdim men, ol o'zingizdan qalbingizcha. 2 piyozni qovurib qo'shib, keyin farsh qo'shsangiz kelmasa yegar, quruq guruchlar qilib foydalanadigan bo'lsangiz, tomatli pasta foydalanasiz. Keyin pripravalar ko'plab qo'shasiz. Uytib istasa bo'ladi. Men farsh qo'shdim. Dolmalardan qaytib tuyuluvini videoda aniq qilib ko'rsatdim. So'dan ko'rib olsangiz bo'ladi. Menimcha ko'p odam bilsa kerak. Keyin dolmalarimiz 25-30 minutga chamalashib pishadi. To'liq 30 minut emas, so'dan beri jonda da pishadi. Qarab turasiz. Keyin men qasna kartoshkada qovurib qo'ydim. Balalarim yaxshi ko'radi. Sizlar yeganda kartoshkaning nesini ko'rsatib o'tirganim yo'q, hamma biladi qovuriluvini. Qasna qatiqlar bilan mushnik ketadi. Обязательно qatiq bilan bir yeb ko'ring. Tushunmagan joyingiz bo'lsa kommentariyaga yozib keting. Javob qaytarishga harakat etaman.